Shubhasiz bu orqali o'sib kelayotgan yosh avlodni bilimli, mustaqil fikrlaydigan, vatanga sadoqatli insonlar qilib tarbiyalash mumkin. Ayniqsa bunda muhtaram yurtboshimiz tomonidan ilgari surilgan 5 tashabbus g'oyasi ana shu izgu maqsadlar yo'lida mustahkam poydevor bo'lib xizmat qilayotgani ayni haqiqatdir. Umumiy o'rta ta'lim maktablarida ushbu 5 tashabbus doirasida olib borilayotgan ishlar e'tiborlidir. Jumladan, Koson tumanidagi 7-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabini olaylik. Bu yerda ayni vaqtda 700 nafardan ziyod o'quvchi ta'sil oladi. Ularga o'qituvchi pedagog xodimlar tomonidan puxta bilim berilmoqda. Har bir dars jarayoni qiziqarli va mazmunli tashkil etiladi. O'qituvchilar bunda bor mahoratini ishga solib, o'qitishning turli vositalaridan foydalanishmoqda. Zamonaviy ta'lim jarayonlari o'quvchilarda bilim olishga bo'lgan havas va ishtiyoqni uyg'otayapti. Maktabda jismoniy tarbiya va sport yo'nalishida ham bir qator ishlar amalga oshirilyapti. Voleybol, shaxmat, shashka, futbol to'garaklari muntazam ishlab turibdi. Yoshlarni darsdan bo'sh paytlarini mazmunli tashkil etish maqsadida turli mashg'ulotlar o'tkazilmoqda. Qaysi bir o'quvchi bilan suhbatlashmang, maktabda sport sog'lomlashtirish ishlari yaxshi yo'lga qo'yilganligidan mamnun ekanligini ta'kidlashadi. Maktabimizda voleybol va sport o'ynashga sharoitlar yaxshi. Ustozlarimiz yaxshi o'rgatadi. Darsdan keyin ham voleybol o'ynaymiz har kun. Musobaqalarga ham qatnashamiz. Maktablarga borib qatnashib o'rinlab kelamiz. Shaxmat, shashka o'ynayapmiz. Biz shaxmat, shashkaga qiziqamiz. Jismoniy tarbiya darslarimiz hamisha mana shunday bo'ladi. Mana hozir ham shaxmat, shashka o'ynayapmiz. Darsdan keyin ham to'garaklarga qatnashib o'ynaymiz. Men Zokir Faro, 7-chi maktabning 5-D sinfida o'qiyman. Yoshligimdan shkarate turiga qiziqaman. Ko'plab musobaqalarga chiqib faxrli o'yinlarni olganman. Yaqinda Samarqanddan borib, qo'l jangi bo'yicha kundo bo'yicha birinchi faxrli o'rinni egalladim. Menga diplom berishdi. Bundan faxrlanaman. Kelgusida bundan ham yaxshi o'rinlarni olishga harakat qilaman. Kelajakda katta sportchi bo'lishni xohlayman. Maktabda o'quvchilarni kompyuter savodxonligini oshirishga ham ahamiyat qaratilgan. 20 dan ziyod kompyuterlar o'quvchilar ixtiyoriga topshirilgan. Uning sirlarini mukammal o'rgatish, bu boradagi bilimlarni oshirish uchun astoydil harakat qilinyapti. Zamon bilan hamnafas tarzda olib borilayotgan bu kabi harakatlar o'zining ijobiy natijalarini bermoqda. Bizda maktabda o'zi 5 tashabbus doirasida barcha yo'nalishlarda ishlar olib borilmoqda. Bizda maktabimiz bo'yicha yangi kompyuterlar ta'mirlangan. 2020 yildan boshlab turib yangi kompyuterlar jihozlari bilan ta'mirlangan. Shu jabhada mahalla va maktab miqyosida biz 5 tashabbus va 1 million dasturchi yo'nalishi bo'yicha o'quvchilarni tayyorlayapmiz. Unda HTML, CSS va boshqa dasturlash tillari asosida dasturchilar guruhi va yetakchi kompyuterchilar guruhi va programmistlar, ya'ni C++ boshqa dasturlash asosida to'garaklar va 5 tashabbusda o'sha kompyuter savodxonligi to'garaklari o'tib bormoqdamiz. Hozirgi kunda o'quvchi yoshlarimiz kompyuterga juda ham qiziquvchan hisoblanadi. Darslar davomida o'zlashtirgandan tashqari, darsdan tashqari to'garaklarda kelib qatnashib, olayotgan bilimlari yuzasidan ko'plab ishlar amalga oshirilyapti. Shu jumladan ayrim dasturlar yoki bo'lmasa programmalar yaratib, shularni endi hozirda tatbiq etmoqchimiz maktab miqyosida yoki tuman miqyosida. Asosiy maqsadimiz kelajakda o'quvchilarni shu kompyuter hozirgi zamon yusinida tarbiyalash, ularni hozirgi zamonda demak innovatsiya g'oyalari bilan ta'minlash, bilimlarini ko'nikmalarini oshirish. Maktabda qizlarni kasb-hunarga o'rgatish borasida ham
mahor qo'llar to'garagi faoliyat ko'rsatmoqda. Kitobxonlik madaniyatini shakllantirish va boshqa yo'nalishlar bo'yicha ham muntazam ma'naviy ma'rifiy tadbirlar o'tkazib boriladi. Ayniqsa o'quvchilarning fan olimpiadalaridagi ishtiroki ham kutilgan natijalarni beryapti. Ular tomonidan savrli o'rinlar qo'lga kiritilmoqda. Biologiyaga qiziqib kelaman. Shu o'tgan hafta bo'lib o'tgan viloyat bosqichidan men respublika yo'llanmani oldim 2-chi o'rin bilan. Endi xudoga shukr, bu ustozlarimga rahmat aytaman. Mana shu darajaga yetib kelishim uchun ustozlarim sababchi va ota-onam sababchi. Maktab bosqichidan o'tdim va tuman bosqichiga borganda test qabul qilindi 50 ballik sistema bo'yicha. Undan 47 ball bilan 1-chi o'rin oldim Koson tumani bo'yicha. Viloyat bo'yicha bo'lgan kunda 2 kunlik tartib o'tkaziladi. 1-chi kunda yozma ish va 2-chi kunda test bo'ladi. Yozma ish 50 ballik sistema. Bundan endi savollar darajasi sal murakkabroq. Shuning uchun men 25 ball oldim. Testdan esa 2-chi kun bo'lganda 44.8 ball oldim. Ya'ni test darajasi ham qiyinroq, ya'ni 3 bosqichli 0.9, 1.5 va 2.6 ballik sistema bo'yicha bo'ladi test. Jami 50 ball. O'shandan 44.8 ball oldim. 11-chi, 10-chi sinf mavzulardan ko'proq savol keladi. Chunki ular ichida juda keng yoritilgan, boshqa chetdan ham savollar olib kelingan bo'ladi. Buni ko'proq fikr doirasi yuqori bo'lgan o'quvchilar ko'proq ishlay oladi. Biologiya bu zoologiya hayvonlari, odam va barcha jonzotlarni o'z ichiga oladigan fan bo'lib, men kelajakda endi tibbiyot sohasi bo'yicha borib, shifokor bo'lmoqchiman. O'quvchilarimiz ichida iqtidorli, biologiya fanida, tibbiyot faniga bo'lgan qiziqishlari ustunli bo'lganligi sababli fan olimpiadalari ishtirokchilari ko'p bizda. Shularning ichida Hasanov Muhriddin yuqori natijalarni ko'rsatdi. Viloyat bosqichida yuqori faxrli o'rinlarni olib, respublika bosqichiga yo'llanmaga ega bo'ldi. Xudo xohlasa, harakat qilamiz, yana ham respublika bosqichida yuqori o'rinlarni egallashga, o'zimizni ko'rsatishga harakat qilamiz, ko'proq mehnat qilamiz. Maktabimizda hozirgi kunda kelib, biologiya, kimyo, fizika, matematika fanlari juda ham chuqurlashtirilgan bo'lib, shuna qolaversa tarix fanlari ham juda ham chuqurlashtirib o'tilyapti. Shuning orqasida mana natijalarni o'quvchilarimiz ko'rsatib kelishmoqda. Ustozlarimizdan mana Hayit va Nodira, To'rayev va Mavjuda, Pirmatov Atxam kabi o'qituvchilarimiz yuqori malakaga ega bo'lgan o'qituvchilarimiz hisoblanadi. Maqsadimiz ta'lim tarbiya jarayonini yuqori nuqtalargacha olib borish, o'quvchilarni ma'nan barkamol, komil inson qilib tarbiyalash. Yana bir gap, maktabda oshiq darslarini tashkil etish, muloqot va turli mavzularda suhbatlar o'tkazish orqali o'quvchilarning ongi, dunyoqarashini o'stirishga ahamiyat qaratilmoqda. Bu jarayonlarda interfol, noan'anaviy usullar qo'llanilib, o'quvchilarda qiziqish tobora ortib boryapti. Koson tumani 7-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida ijtimoiy fan oyligi doirasida katta bir ochiq dars tashkil etdik. Bu ochiq darsimiz tarix fanidan bo'lib, bevosita Fransiyada mamlakatida markazlashgan davlatning tashkil topishi mavzusida bo'ldi. Bu nafaqat fan oyligi doirasida, balki biz butun oyliklar har bir oyida ham bu narsalarni tashkil etamiz, ammo aynan fan oyligida chuqurroq interfaol usullardan foydalangan holatda butun ustozlar ko'magida va maktabimiz direktorining hamkorligida darsni tashkil etdik va bundan ko'zlangan maqsad yoshlarimizni bugungi yangi O'zbekiston yoshlarini har jihatdan vatanga, millatga, xalqqa kerakli yosh kadrlar qilib tarbiyalashni asosiy maqsadimiz qilib qo'ydik va yurtboshimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovichni yangi O'zbekiston yoshlari o'qituvchilar bilan birga hamkorlikda quriladigan har bir so'zlarini biz o'qituvchilar, pedagog xodimlarga katta g'urur va kasb baxsh etadi. Shuning uchun mana shu kasbni tanlaganimizdan g'urur va faxr tuyg'usi har doim bo'ladi. Albatta, har qanday rivojlangan davlatning taraqqiyoti yosh avlod ta'lim tarbiyasiga qaratilayotgan e'tiborga ko'p jihatdan bog'liq. Chunki millatning ertasi bo'lgan yoshlarga puxta bilim berish, aql zakovatini mustahkamlash evaziga dunyo hamjamiyatida munosib o'rin egallash mumkin bo'ladi. Bunda ta'lim tarbiya muhim rol o'ynashini aslo unutmaslik lozim. Shundagina ko'zlangan maqsadga erishgan bo'lamiz. 2021 yil boshqarmamizning hamma vaqt ham 2750 ta'rifga ega bo'lgan qarzdorlar mahsulotlar nafaqat bu ezgu